Qadrdon, agar siz kelajakda arendaga berish maqsadida investitsiya uchun uy qidirayotgan bo'lsangiz, mana shu uy maxsus siz uchun. Biz Madara Towerda joylashgan 14 qavatdagi 27 kvadratli uyimizni video обзор iga sizni taklif qilamiz. Ko'rganingizdek, u yangi remontdan chiqqan, katta emas, lekin juda ham ixcham uy, hattoki mana электронный kaminlarigacha. Вид ni ko'rdingiz, спальня, qarang, shunaqa yotoqda ertalab turib kofe ichishga nima yetsin. Bu TV zona, uy katta emas, обзор tez bo'ladi. Kiraverish qismini ko'rsatishingiz mumkin va o'zini alohida hojatxona va vanna birlashgan shaklida hamma texnikalar o'rnatilgan. Do'stlar, bu uyni so'ralayotgan narx 100 ming so'ralyapti. To'g'risini aytsam, 90 mingga uy egasi bermabdi. Shoshiling, bunaqa uylar topish bugungi kunda oson ish emas. Pastdagi raqamga qilsangiz, xudo xohlasa, savdolashishga ham yordam beramiz. Layk bo'lsa, obuna bo'lishni ham unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.